Assalomu alaykum kanalimizning doimiy muxlislari. O't pufagini oldirgan insonlarga himoya choralari. Tez-tez va kam-kamdan ovqatlaning. Har bir ovqatlanish safro chiqishini tezlashtiradi. Bu jarayon qanchalik ko'p bo'lsa, safroning yig'ilishiga shunchalik yo'l qo'yilmaydi. Xolesteringa boy oziq-ovqat mahsulotlar iste'molini to'xtating. Xolesterin sababli ham tosh paydo bo'ladi. Sariyog' bir kunda 20 gram hamda yog'siz sut va go'sht mahsulotlarini iste'mol qiling. Ko'proq jismoniy harakatda bo'ling. Operatsiyadan 1,5-2 oy o'tgach, bir kunda 30-40 daqiqa piyoda yurishga odatlaning. Piyoda yurish safroning to'planib qolishiga qarshilik qiladi. Suzish ham xuddi shunday ta'sir ko'rsatadi. Suv qorin bo'shlig'ini yengil uqalaydi. Suzishni operatsiyadan 6 oy o'tgandan keyin boshlash mumkin. Ertalabki badan tarbiya ham foydalidir. Tongda piyoda yurib, qo'shimcha yengil badan tarbiya bilan shug'ullanish ham mumkin. Ammo qorin mushaklarini zo'riqtirib bo'lmaydi. Yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.